Assalomu alaykum. Bugun Azim Samarqand yirik bir xalqaro forumga mezbonlik qilmoqda. U ham bo'lsa Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining yillik yig'ilishi. Muxlisaxon berilgan ma'lumotlarga qaraganda, mazkur anjumanga bugun dunyoning 70 dan ortiq davlatlardan mutaxassislar, demak, tashrif buyurishgan va ular ayni jarayonlarda faol ishtirok etishmoqda, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz. Ana Samarqand so'nggi yillarda dunyoning eng nufuzli anjumanlariga muhokama qilish uchun bir lokatsiya bo'ldi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Bu yerda dunyoning eng tadbirkor kishilari, investorlari jam bo'lishgan va bu galga Yevropa va tiklanish va taraqqiyot bankining bu galga yig'ilishi va biznesmenlar forumi esa juda katta ruhda o'tkazilishi rejalashtirilgani va mana jarayonlari boshlandi. Bu jarayonlarda keling, nimaga aynan Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki O'zbekistonga qiziqdi? Ya'ni O'zbekistonga ko'proq sarmoya kiritdi degan savolga yuzlanishdan oldin ana Yevropa va tiklanish taraqqiyot banki haqida ozgina ma'lumot berib o'tamiz. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki 1991 yilda tashkil etilganiga qaramasdan 92 yilda O'zbekiston ushbu tashkilotning a'zosi hisoblandi va shu yillar davomida juda ko'p loyihalarda ishtirok etdi, sarmoyalar kiritdi, Bahodir aka. Albatta, demak, tahlillarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, o'tgan yillar davomida bevosita Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki tomonidan O'zbekistonda faoliyat boshlangandan buyon 100 dan ortiq turli yo'nalishdagi loyihalar moliyalashtirildi va O'zbekistondagi iqtisodiyot ham bir necha barobarga oshishga, demak, erishildi. Bugun ham bevosita nafaqat mamlakat, balki butun dunyo iqtisodiyotini rivojlantirishga qaratilgan ko'plab loyihalar mazkur anjuman dasturidan o'rin olgan. Keling, bu anjumanda bugun bevosita o'zbekistonlik mutaxassislarimiz ham ishtirok etishyapti. Ulardan biri assalomu alaykum. Malik opa, charchamayapsizmi? Albatta, sizni ko'pchilik tomoshabinlarimiz, yurtdoshlarimiz konsultant sifatida, bevosita tadbirkorlarimizga motivatsiya beradigan bir inson sifatida bilishadi-da. Bugungi anjuman sizga qanaqa motivatsiya beryapti endi? Bu umuman olganda mana shu Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki har yili mana shunday yig'ilishlarni o'tkazadi va aynan bu yil O'zbekiston va aynan mana shu tarixiy shahrimiz bo'lgan Samarqandda o'tkazayotgani bejiz emas. Ya'ni bu narsa mana shu O'rta Osiyoda O'zbekistonni bir lider sifatida ko'rish, ya'ni O'zbekistondagi potensial, ya'ni imkoniyatlarni inobatga olgan holda, ya'ni katta potensial ko'rgani uchun mana shu yig'ilishni, demak, Samarqandda o'tkazayapti va albatta umidlar katta. Umid qilamiz mana shu, chunki bu mana shu yig'ilishga butun dunyodan ekspertlar, biznesmenlar, umuman mutaxassislar yig'ilishgan, ayni mana shu sohalar bo'yicha va albatta mana shu tadbirdan so'ng O'zbekistonga investitsiyalar ortadi degan bir umidlar bor albatta. Albatta, chunki ushbu o'tkazilayotgan anjumanda ham kutilayotgan eng katta bir natija, muhim bir yo'nalishlardan biri bevosita iqtisodiyot barqarorligiga investitsiyalarni jalb etishda, to'g'rimi? Albatta, bu O'zbekiston uchun nima beradi endi? O'zbekiston uchun iqtisodiy taraqqiyot albatta. Men o'zim umuman olganda O'zbekistonda korporativ ijtimoiy mas'uliyat, umuman mas'uliyatli tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha ishlar olib boraman va aynan Yevropa taraqqiyot va tiklanish banki bilan ham aynan mana shu sohada ishlaymiz. Ya'ni kichik va o'rta bizneslarni qo'llab-quvvatlash. Bu yerda alohida urg'u berib o'tish kerak. Albatta, O'zbekistonda mas'uliyatli amaliyotlar bu degani ijtimoiy mas'uliyat va ekologik mas'uliyat. Ya'ni tadbirkorlar qanchalik O'zbekistonda ijtimoiy va ekologik jihatdan mas'uliyatli bo'lib, butun jahonga ana shu reputatsiyalarni ko'rsatsalar, butun jahondan investitsiyalar quyiladi O'zbekistonga, chunki hozirda shunday trend bor. Butun dunyoda katta-katta o'sha sarmoyadorlar, investorlar aynan mas'uliyatli biznesga investitsiya kiritishga hozir katta e'tibor berishadi. Demak, ishonch kerak ular uchun, to'g'rimi? Birinchi navbatda. Va bugun O'zbekiston haqiqatda, sizning yo'nalishingiz bilan aytadigan bo'lsak, ijtimoiy davlat sifatida butun dunyoga tanilmoqda, to'g'rimi? Va bugun anjuman doirasidagi dasturlarda ham bevosita ijtimoiy loyihalarga ham asosiy urg'u berilishi, aholining turmush farovonligi, ichimlik suvi, ta'lim, umuman olganda ijtimoiy sohalarga ham asosiy urg'u berilishi kutilmoqda, to'g'rimi? Albatta, bu tadbir davomida bir qancha yig'ilishlar, ya'ni sessiyalar bor, panel deyiladi. Bu panelda albatta mana shu fuqarolik jamiyatini rivojlantirish, umuman O'rta Osiyoda mintaqaviy iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish va ularning imkoniyatlari, mintaqada ekologik vaziyatni yaxshilash, masalan, yashil shaharlar, yashil iqtisodiyot va
yana başka paneller ham taşkilleştirilgan. Albatta mana shu panellarda mintaqamizdagi ana shu iqtisodiy rivojlanish, umuman hamkorlik borasida ko'pgina bir masalalar hal etiladi. Rahmat, albatta ishlarga muvaffaqiyat tilaymiz. O'ylaymizki, anjuman doirasida siz ham, anjuman ham o'z oldiga qo'ygan maqsadlarga albatta erishadi. Rahmat. Fikrlar uchun tashakkur bildiramiz. Albatta qadrli yurtdoshlar, ta'kidlab o'tganimiz kabi ayni jarayonlarda anjuman qizg'in pallaga kirgan, to'g'rimi Muxlisaxon? Ko'rib turganingizdek, xuddi mana shu yerning o'zida ishlar mavon tadbirkorlar, o'zbekistonlik va xorijlik mutaxassislar ham B2B tarzida muloqotni olib borishyapti va kelishuvlarga ham erishmoqda, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz, Bahodir aka. Anjumanda tadbirkorlar, ishbilarmon kishilar, investorlar juda ham ko'p. Ular jarayonning o'zida, ko'rib turganingizdek, jarayonning o'zida B2B uchrashuvlarda hujjatlar imzolanyapti. Kelishuvlar, loyihalar imzolanyapti, kutilyapti. Keyin keling o'sha savolga qaytamiz. O'sha savolga qaytamiz. Nega xalqaro tuzilma aynan O'zbekistonga qiziqib qoldi degan savol. O'zbekiston o'zining investitsion muhitini shunchalik o'zgartira oldiki, so'nggi 6 yil mobaynida 10 baravarga investitsiyalar va loyihalar 10 baravarga oshdi. Mana Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining O'zbekistonga qanchalik bir ishonganini mana shu raqamlar ham ko'rsatib turibdi, Bahodir aka. Va ko'ryapmiz, bu yerdagi tadbirkorlar va ishbilarmon kishilarning bir ruh kayfiyati bizga ham ta'sir qildi. Bemalol ular bilan gaplashganimizda ulardagi kayfiyat bizga ham ta'sir qilib, ommaviy axborot vositalariga bevosita ekspertlar bilan gaplashganimda ular aytishyapti, bu galgi konferensiya, bu galgi o'sha forum juda ham ajoyib o'tyapti. Biz kutgandan ham, ya'ni nega aynan deganingizda, chunki B2B uchrashuvlar shunchaki biz boramiz, investor bilan muhokama qilyapmiz va bizning loyihamizni tasdiqlaysa, ular shunchaki bizni loyihamiz bilan imzolanyapti deyilmoqda. Demak, jarayonlar bu shu yerning o'zida yaxshi va samarali tashkil etilganligidan dalolat beradi. Umuman olganda, mazkur Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining yillik yig'ilishi 16-18 kunlari bevosita Azim Samarqandda o'tkazilishi rejalashtirilmoqda va uning natijasi turli yo'nalishlarda, turli sohalarda ko'plab yutuqlarga erishishidan mutaxassislarimiz, demak, prognoz qilishmoqda. Muxlisaxon, yana bir fakt yaqindagina e'lon qilindi. Bevosita Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki ekspertlarining demak xulosasiga ko'ra, O'zbekiston 2023-2024 yillar davomida iqtisodiyoti demak bir necha foizga o'sishi ham demak prognoz qilinayotgan ekan. Albatta, bu ham mazkur investitsion jozibadorlikni samarasi deyishimiz mumkin-da. Yana bitta ma'lumot aytib o'tishimiz mumkin. Yaqindagina, yaqin kunlarda rejalashtirilmoqda Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining navbatdagi filialini Qarshi shahrida ochilishi ham rejalashtirilmoqda. Bu ham bir o'sha bankning O'zbekistonga ishonishi, bir bankning qanchalik bir mablag' sarflashi ham ko'rinib turibdi. Bu oldinlari Toshkent shahrida, Andijonda vakolatxonalari bor edi. Va mana shu vakolatxonasi yaqinda Qarshi shahrida ham ochilishi rejalashtirilmoqda ekan. Demak, ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Bugun mazkur yig'ilish davomida turli yo'nalishdagi panellar va forumlar o'tkazilyapti. Ular haqida demak ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, barqarorlikni oshirish va donorlar bilan hamkorlik mavzusidagi yillik yig'ilishda, mazkur yig'ilishda demak faoliyat yuritayotgan barcha mamlakatlardagi aholi turmush tarzini yaxshilash va bu borada Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar muhokama qilinyapti. Kelgusidagi vazifalar belgilab olinmoqda. Shu bilan bir qatorda savdoga ko'maklashish dasturi bo'yicha ham tadbirlar demak bugungi kun dasturdan o'rin olgan va mazkur sessiyalar davomida ham mamlakatlar savdo iqtisodi va shu bilan bir qatorda tashqi va ichki savdo aylanmasini oshirish borasidagi Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining o'rni muhokama etiladi. Va meni e'tiborimni tortgan mavzulardan biri ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish bo'yicha Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining loyihalari va mana shu loyihalarga o'sha ma'lumot berib o'tishdi. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki iloji boricha mana shu muammolarga yechim topish maqsadida ko'proq sarmoya kiritishni taklif qilishgan va aynan yashil shaharlar, yashil iqtisodiyotni rivojlantirishga ham alohida urg'u berishmoqchi ekan. Demak, aytishimiz mumkinki, umuman olganda bugun yig'ilish davomida ko'tariladigan har bir masala mamlakat iqtisodiyoti barqarorligiga hissa qo'shadi. Biz esa navbatdagi dasturlarimiz orqali jonli demak chiqishlar orqali sizga bu haqda ma'lumotlarni berishda davom etamiz. Rahmat.